Maksadımız, tibbiyotda dolzarb bo'lgan mavzularni chet el sara adabiyotlaridan foydalangan holda ona tilimizda tomoshabinlarga yetkazishdan va shu orqali o'zbek tibbiyoti rivojiga salmoqli bo'lsa-da o'z hissamizni qo'shishdan iborat. Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan muskulni qisqasini ko'rib chiqamiz. Xo'p, siz tinch holatda o'tirganingizda ham, masalan, meditatsiya payti sizning skelet mushaklaringiz qisqargan holatda bo'ladi. Ozroq bo'lsa ham, chunki ular sizning skelet, ya'ni suyak va bo'g'imlaringiz tabiiy holda ishlashi kerak. Bu tinch holatdagi muskulning kuchi muskul tonus deb ataladi. Boshqa bir holat ko'rsak, siz bir qop kartoshka ko'tarib olgansiz. Bu paytda sizning biseps mushaklaringiz yetarlicha tonusda bo'ladi, ya'ni bu bisepsdagi tonuslar yuqori bo'ladi boshqa mushaklar skelet mushaklariga qaraganda. Va bu ko'tarayotgan paytingizda muskul tolasi orqali kuchning o'tishi muskul tarangligi deb ataladi. Muskulni fiziologiyasini ko'rib chiqamiz. Muskul hujayrasi yoki muskul tolasi ikkalovi bir xil ma'no anglatadi. Muskul tolasi ko'radigan bo'lsak, u sarkoplazma deb ataladi. Sarkoplazma deb muskul hujayrasining sitoplazmasiga sarkoplazma deb ataladi. Sarkoplazma esa miofibrilla nomli filamentlar bilan to'lgan. Miofibrillalarni o'zini ko'radigan bo'lsak, ular qisqaruvchi oqsillar, ya'ni ingichka aktin va yo'g'on miyazin filamentlardan iborat. Bu filamentlar muskul tolasining butun uzunligi bo'ylab joylashmaydi. Aksincha, ular faqat ma'lum bir segmentda, sarkomer deb nomlanadigan segmentda joylashgan bo'ladi. Mana endi sarkomerni o'zini tuzilishini ko'rib olamiz. Sarkomer tuzilishini ko'rsak, o'rtasida M liniyani ko'rishimiz mumkin. Bu M liniya miyazin oqsillari tomonidan hosil qilinadi. Va bu M liniyaga bizda yo'g'on filamentlar, ya'ni miyazin filamentlari birikkan bo'ladi. Va bizda sarkomerning ikki chekkasida Z liniyani ko'rishimiz mumkin, ya'ni qora shaklda bo'lgan. Bu Z liniyani alfa aktin proteinlar hosil qiladi va bunga ingichka filamentlar, ya'ni aktin filamentlari birikkan bo'ladi. Endi sarkomerdagi ayrim zonalarni va disklarni ko'rib chiqamiz. Bizda ingichka filamentlardan faqat ingichka filamentlar deb iborat qism E disk deyiladi. E band belgilangan bu yerda va ikkita E disk orasida A disk farqlanadi. A diskni ko'radigan bo'lsak, A diskni o'rtasida H zona mavjud bo'lib, faqat yo'g'on filamentlar deb iborat bu H zona deyiladi. Endi qachon muskul qisqarishni boshlaydigan bo'lsa, bunda bu A disk, E disk, H zonalar qisqarishi nimasi masofasi o'zgaradi. Shuni ko'rib chiqamiz. Muskul qisqarishni boshladi. Yo'g'on filamentlar ingichka filamentlarni tortadi M liniya tomon va muskul qisqarishi, ya'ni sarkomerda qisqarish kuzatiladi. Bu paytda A diskni hajmi o'zgarmaydi, faqat H zona va E diskni hajmi o'zgaradi, chunki ular M liniya tomon siljiydi, mana H zona. Agar H zona bilan M liniyani hajmi kichraygani ko'rsatilgan. Agar muskul to'liq qisqaradigan bo'lsa, bu E disk va H zonalar to'liqligicha yo'q bo'lib ketadi, ya'ni to'liqligicha qisqaradi. Xo'p, endi sarkomerda miyazin oqsilliga to'xtalamiz. Miyazin oqsillari bir qancha, ya'ni yuzlab miyazin oqsillaridan tuzilgan. Miyazin filamenti uni ikkita qismi, dumi va boshchasi farqlanadi. Ingichka filamentlar bo'ladigan bo'lsa, ular G oqsillarini mana bu dengasimon o'ralib, ya'ni yoki marjonsimon o'ralish natijasida hosil bo'ladi. G aktinlarda miyazin boshchasi birikish uchun aktin aktiv saytlar mavjud bo'ladi. Qachon muskul qisqarayotganda bu aktiv saytga miyazin boshi birikib, muskul qisqarishini ta'minlab beradi. Endi miyazin boshi birikish uchun oldin unga energiya kerak bo'ladi. Energiyani qanday oladi? Miyazin boshida ATF faza nomli ferment mavjud bo'lib, u ATFni ADF fosfatga aylantirib beradi. Bu jarayonda bilamiz, energiya hosil bo'ladi. Shu energiyadan foydalanib, mana bu miyazin boshi tikka holatga o'tadi, ya'ni ko'tariladi. Tikka holatga ko'tarilgan miyazin boshchasi boyagi G oqsildagi aktiv saytga birikadi. Aktiv saytga birikish natijasida miyazinning boshchasiga signal boradi va u yerdagi energiya zaxirasida energiya ajratish kuzatiladi. Miyazin boshi bilan G aktivni birikishi bizda cross bridge, ya'ni kundalik ko'prik hosil bo'lishi deb ataladi. Bu kundalik ko'prik hosil bo'lganda muskul boshchasi miyazin boshchasidan energiya ajratiladi. Natijada mana bu miyazin M liniya tomon
mana bu aktiv filamentlar tortadi. Bu jarayon power stroke deyiladi. Bu barcha miya fibrillarida kuzatilish natijasi, ya'ni barcha miyazinlarda bu jarayon kuzatilish natijasida sarkomerni qisqarish kuzatiladi. Bu videolarni ko'pchilikka yetib borishida bizga yelkadosh bo'ling. Kanalimiz rivoji bir-biridan manfaatli videolar to'xtovsiz ravishda chiqishi uchun kanalga obuna bo'lishni hamda yaqinlaringizga ulashishni unutmang. Sizning like'laringiz va izohlaringiz lavhalarimizni ko'pchilikka yetib borishiga xizmat qiladi. Sizning sarflagan bir necha soniyangiz nafaqat kanalimiz, balki tibbiyotimiz rivoji uchun qo'shgan ulkan hissangiz bo'lishi mumkin. Endi mushkul qisqarishga ta'sir qiladigan faktorlarni ko'ramiz. Bular 5 ta bo'lib, birinchisi mushkul tolasining hajmi, mushkul tolasi, ikkinchisi mushkul tolasining soni, uchinchisi mushkulga keladigan stimulli chastotasi, to'rtinchisi sarkomerning uzunligi va beshinchisi mushkul qisqarishining tezligi. Birinchisi mushkul tolasining hajmi. Bu mushkul tolasi qancha hajmi katta bo'lsa, unda aktin va miyazin filamentlar shuncha ko'p bo'ladi degani, bu cross bridge ko'plab bo'lsa bo'ladi degani va cross bridge ko'p bo'lishi mushkulni shunchalik ko'p qisqarishini anglatadi. Ya'ni kuchli qisqarish hosil bo'ladi. Keyingisi mushkul tolalarining soni. Bu ham xuddi shunday, bunda ham cross bridge ko'p hosil bo'ladi, aktin filament ko'p bo'ladi. Buni xalq kattalashiga o'xshasa bo'ladi, ya'ni ko'plab tola hosil bo'lishi ko'plab kuch hosil bo'lishiga qiyoslanadi. Ya'ni kuchli qisqaradi. Uchinchisi muskulga keladigan stimul. Buni kuch chastota bog'liqligi munosabati ham deyiladi. Mana bu neyrondan mana harakat potensiali keldi muskul. Muskulga bu harakat potensiali sarkoplazmatik retikulumdan kalsiyum chiqishini ta'minlab beryapti. Sarkoplazmaga, chiqqan kalsiylar regulator oqsillar troponinga birikadi va troponinga birikkandan keyin u troponin aktinning aktiv saytini ochib beradi. Aktiv sayt ochilgandan keyinga miyazin birikadi va miyazin birikish natijasida mushkul qisqarishi kuzatiladi. Mushkul qisqargandan keyin bo'shash holatiga o'tish kerak. Bu jarayonda kalsiylar qaytadan sarkoplazmatik retikulumga kiradi. Agarda bizda harakat potensiali, ya'ni stimul qancha tez-tez kuzatiladigan bo'lsa, mana bu kalsiylar sarkoplazmatik retikulumga kirishga ulgurmaydi va sitoplazmada akkumulyatsiyasi, ya'ni to'planish kuzatiladi. Bu mushkul qisqarishini sonini oshirib beradi. To'rtinchi bog'liqlik bu sarkomerning uzunligi yoki buni uzunlik taranglik bog'liqligi deb ham munosabati deb atasak ham bo'ladi. Bu sarkomerda uzunligi to'g'ri proporsional mushkulni qisqarishiga. Xo'p, mana normalda bitsepsni oladigan bo'lsak, bitsepsdagi bitta sarkomer uzunligi mana 2 mikrometr atrofida bo'ladi. Tinchlik holatida bu shunday bo'ladi. Agarda mushkul qisqaradigan bo'ladigan bo'lsa, bizdagi bilamiz, miyazin yo'g'on filamentlari tepasi va pastidagi aktin filamentlarni emlini tomon tortishi kuzatiladi. Natijada sarkomerda uzunligi qisqaradi. Mana bu yerda 1 mikrometrdan sal o'tibroq berilgan. Bu mushkulning qisqargan holatdagi nimasi? Sarkomerda qisqargan holatdagi uzunligi. Agarda mushkul bo'shashadigan bo'lsa, bu holatda bilamiz, mana bu cross bridge jarayonlari kamroq kechadi, ya'ni kamroq cross bridge bo'ladi. Bu degani mushkulni kamroq qisqarishi anglatadi. Kamroq qisqarganda bilamiz, aktiv filamentlar Z liniya, bu M liniyadan orqaga qaytadi va bu mana bu yerda 3 mikrometrdan ko'proq beryapti. Sarkomer uzunligi uzayadi, ya'ni normal holatga nisbatan uzayadi va natijada biceps orqaga tomon yozilishi kuzatiladi. Bizda keyingi oxirgi faktor bu 5-chisi mushkul qisqarishining tezligi yoki buni kuch tezlik munosabati ham deyiladi. Xo'p, bu hozir tasavvur qilamiz arqon tortish o'yinini. Arqon bizda aktiv filamentlar, tortuvchilar bo'lsa miyazin filament. Agar mana bu aktin filament miyazin bo'ylab qancha sekin harakatlanadigan bo'lsa, shuncha bizda miyazin birikishi kuzatiladi, ya'ni ko'plab miyazin birikib qoladi sekin harakat hisobiga va bizda kuchli qisqarish hosil bo'ladi. Agar mana bu
miyazin tez hareketlenmegan bo'lsa, unga qisqa, kamgina miyazin mushaklari birikadi. Natijada qisqarish juda sekin kechadi. Bu bog'liq 5-faktordek ta'sir edi. Endi biz mushkulning izometrik va izotonik qisqarishini farqlarini ko'rib chiqamiz. İzotonik qisqarishda birinchi ko'rib o'tamiz. İzotonik qisqarishda mushkul uzunligi o'zgaradi, lekin tarangligi o'zgarmaydi, bir xil holatda qoladi. Misol uchun siz 10 kg'lik mana bu kartoshka qobini ko'tarib olgansiz. Agarda bu 10 kg'dan oshadigan bo'lsa, sizning bisepsingiz qisqarishga taranglikka ortadi. Taranglik ortishini siz uni ko'tarishga harakat qiladi, biseps ko'tarib yelkaga ortishga harakat qiladi. Ya'ni ko'tarib olasiz. Bu paytda mushkul mana uzunligi o'zgaryapti. Ya'ni mushkul qisqaryapti, uzunligi o'zgarib, taranglikka bir xil holatda qolyapti. Endi izometrik qisqarishda mushkul uzunligi bir xil holatda qoladi, lekin taranglik oshadi. Misol uchun siz masalan 1 tonnalik, ya'ni 1000 kg'lik biror yukni ko'tarib chiqyapsiz. Bu yerda pianino bir pianino bergan, shuni ko'tarib chiqyapsiz. Bu paytda bisepsingiz to'liq taranglik holatda bo'ladi, ushlab olgansiz. Agarda mana 1000 kg'ga ortiqcha yuk beriladigan bo'lsa, ya'ni undan ham ortiqcha yuk beriladigan bo'lsa, siz uni mana bu kartoshkani ko'targanda bisepsni qisqartirib ko'tara olmaysiz. Ya'ni biseps qisqarib uni ko'tara olmaysiz. Shuning uchun taranglik faqat oshadi, ya'ni mushkul bir xil holatda ushlab, uni tarang holatda ushlab turasiz. Endi qisqa takrorlaydigan bo'lsak, mushkul qisqarishga ta'sir qiladigan 5 ta faktor bular: mushkul tolasining hajmi, soni va stimullik chastotasi, sarkomer uzunligi va mushkul qisqarishining tezligi. Va bizda izotonik va izometrik qisqarish farqlanadi. Izotonik qisqarishda taranglik o'zgarmaydi, mushkul uzunligi esa o'zgaradi. Izometrik qisqarishda bo'lsa, shunga teskari. Ya'ni mushkul taranglikka o'zgaradi, mushkul uzunligi bir xil holatda qoladi. Kamchiliklar uchun uzr, ajratgan vaqtingizga rozi bo'ling.